Ha, Ilomjon. Shahzod, qalaysiz? Rahmat. Tuzukmisan, charchamayapsanmi? Ishlaring bormi? Kompyuter qalay? Oldim shuni. Bitta ko'rib ber. Tushunasan kompyuterni. San oldingmi? Ha? Ha, ya. Nima, kompyuter olaverasanlar? Ha, ortib qolgani bor edi, olib qo'ydim endi, nima endi? Bitta ko'rib ber, tushunasan-ku. Туфта bu. Nega туфта bo'ladi? Shuni qara, qiyshiq bu. Ne, to'g'richa bo'ladi-da kompyuter. Ha, bu yangi вид laridan-da, shunaqa dizayni. Ichini ko'rib ber, ichini. Mana qara, bu ayli. Mana bunaqa turadi. Mana bunaqa turishi kerak. Bu san nimani tushunasan? Bu yangichasi bu, shunaqa вид i bu. Xavotir olma, нормальный. San мощность ini ko'rib ber, kuchini ko'rib ber uni. Nechta man aytaman. Bu qaysi birida o'ynaysan bu? Mana bunaqa qilib o'tirasanmi, qara. Ha, mana bu yerga отдельный monitor olganman. U boshqa. Bular просто какие ichida turadigan monitorlar. Нормальный. Ey, hey, hey, hey. Ha? Ha? Mana bu bitta kichkina bu. Buning bo'lmaydi. Nimasi bu? Нормальный bu, ROG bu, mana ROG. Bu фирменный блок питания bu. Yaxshi bu, xavotir olma, нормальный tortib beradi. Bo'lmabdi. Mana buni qara, nima bu? Nima bu? Qiyib qizil, qizlarga o'xshab. Bu o'yinchoq, bu buni olib qo'ysang ham bo'ladi, xavotir olma, o'rtoq. Нормальный. Bo'lmabdi, mana bularni ham teshik ekan, mana bunaqa qattiq turishi kerakda, yomg'ir pomg'ir yog'ib qolsa. Ya, qo'ysangchi endi, нормальный mi? Yoqdimi senga? Bo'lmabdi bu. Nimaga bo'lmaydi? Mana bunaqa olish kerakda. Nima olaverasizlar, yangilaverasanlar? Bo'lmabdi. Yo'q, bo'lmabdi. Ey, ko'ting yonyapti, ey. Yo'q, Haqa, Ilhom. bo'lmabdi, xayr. Ebe.